Qo'qonliklar nima, shoshilmaydi? Ketdi, shoshilib syomkani olaylik desam, bitta tarvuz fresh ichaylik dedilar. Keyin yoniga chiqamiz, bir yana 20 minut tarvuz fresh deb, bitta kofe ichaylik. Xotirjam bo'ling. Hech kim shoshilmaydi bu Yo'q, yerda? shoshilmaydi. Keyin yoqib ketdi manga, rostini aytsam, mana keyin shoshilmay, mana suzib chiqdik sekin a. Shaharda ichiga Suzib kirib. ketyapmiz. Shaharni qarang, go'zalligini, tarixligini. И Qo'qon ancha tinch, tushunishim bo'yicha. Mana misol uchun Samarqand ko'p bo'lib turadi. Man Samarqandda o'shaning uchun misol qilib keltiryapman. Toshkent ham xuddi shu, yaqin viloyatlardan odamlar ko'p ko'chib kelyapti. Xonadonlar olib, bizneslar qilib. Lekin Qo'qonda hech kim ko'chib kelmaydi deyapsiz. Asosan bizda Qo'qonda местный, o'zimizni xalq. Tug'ilib o'sganlar tug'ilib o'sgan asosan. Xalq asosan. Endi hozir bundan buyog'iga bir prezidentimizni sharofatlari bilan qilyapti turgan ishlari bilan tijoratdan ko'ra turizmga ko'p urg'u berilyapti. Hozir o'shanga qayta qayta loyihalar ko'rilyapti, rekonstruksiya va renovatsiya ishlari davom etyapti. O'sha rakurs boshqa joyga burildi hozir, turizmni rivojlantirish uchun. Hozir гостиница lar qurilyapti, shahar qaytadan yangilanyapti hozir.